Hamadi salon dostlar sizler bulan hardon gidek Ali Gaming PUBG'ma bal YouTube kanalı bugün sizler bulan PUBG'nin yangi sirli nastroykalarını organamız videonu otkizmasdan oxirgacha ko'rsangiz o'zingiz qidirgan savollarga mana shu videodan javob topishingiz mumkin. Dostlar ishonchli UC servis qidiryapsizmi? Unday bo'lsa men sizlar ko'zimni UC servisim taklif qilaman. Narxlarimiz esa juda ham hamyonbop. Asosiysi ishonchli va tezkor ravishda tushirib beramiz. Donator bratlarimiz uchun esa albatta akkauntga kirib ham ID orqali ham cheklovsiz tarzda UC'larni tushirish imkoniyati bizda mavjud. Murojaat qilish uchun albatta video kommentariyasidagi silka orqali o'tishingizni so'rab qolamiz. Videoga albatta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Sizni bitta bosgan like'ingiz bizning kanalimiz uchun juda ham katta hissasini qo'shgan bo'ladi. Qani bo'lmasam do'stlar, bugungi videomizni boshladik. Xo'p do'stlar, videomizni boshladik. Hali aytganimdek, yana bir marta takrorlayman. Videoni o'tkizmasdan oxirigacha ko'rsangiz, sizda hech qanaqangi savol qolmaydi. Mana bu nastroyka qanaqa edi, bunisi qanaqa edi degan savollarga sizda ehtiyoj qolmaydi. Videomiz birozgina cho'ziladi. Sizlarga sifatli va tushunarli bo'lish uchun aniq va lo'nda qilib ko'rsatib o'tib ketaman. Demak, mana shu joydan boshlaymiz. Birinchi nastroykamiz o'zi nastroykani bosganimizda chiqadigan upravleniyadan shuncha nastroykani hammasini o'rganib chiqishni boshlaymiz. Siz tayyor bo'lsangiz, men tayyorman. Birin-ketin nastroykalarni ko'rsatishni boshlayveramiz. Qani bo'lmasam ketdik, nastroykaga kiramiz. Demak, birinchisi. Xo'p, отображать левую кнопку огонь. Demak, отключить бор с прицелом и всегда викл бор. Всегда викл yoki с прицелом и отключить bu nima nastroykalar. Demak, всегда виклда o'ynayman men. Отключить ga qo'ysangiz e'tibor beramiz. Chap tomondagi o'tadigan knopkamiz yo'qolib qoldi. Sezganlar sezdi, sezmaganlar uchun ana endi s prisel. Bu qanaqa nastroyka? Xo'p, priselga ochamiz. Ana shu knopka ana shu sezmaganlar uchun paydo bo'lib qolyapti. Demak, nastroykani tushundingiz. Prisel deganiga bosib qo'ysangiz, priselga ochsangiz paydo bo'lar ekan. Visegda vehicle'ga qo'yib qo'ysangiz esa umuman ekraningizdan o'chmagan holatda e'tibor bering chap tomonda kattagina bo'lib otadigan yoki quloq beradigan knopkangiz chiqib turar ekan. Tushunarli bo'lgan bo'lsa men bundan juda ham xursandman. Xo'p, navbatdagisi Strel Vintovkasi Skalizit bir balolar. Xullas, arbalet yoki snayperga kerakli nastroyka nashat bor i atpustit bor. Atpustit bu nima? Demak, snayperni olamiz va otadigan knopkani bosamiz, qo'yib yuborsangiz, mana shu otadigan knopkani bosib qo'yib yuborsangiz, o'zi avtomatikka o'tadi. Ya'ni bizga prisel knopkasi shart emas, ana shuni yoqib qo'ysangiz, o'zi avtomatikka o'tadigan knopka bilan ham bossangiz, otib yuboraveradi. Bu to'g'risi M24 da arenada o'ynovchilar uchun juda ham noqulaylik tug'dirishi mumkin. Xo'p, bu qanday ishlashini kamera bilan ham ko'rsataman. Bitta knopka yordamida ham otsangiz bo'ladi, ham prisselga otsangiz ham bo'lar ekan. O'chirib qo'ysangiz, mana bunaqangi tarzda bir marta bossangiz, prisselga ochmasdan o'zi otib yuborar ekan. Va siz prisel knopkasini bosishingizga to'g'ri keladi. Agarda prisselga ochmoqchi bo'lsangiz. Bu nastroykamiz ham tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Demak, biz bu nastroykani tugatgan holatda keyingi nastroykamizga o'tamiz. Xo'p do'stlar, navbatdagi nastroykamiz Vistrel Drabavik. Bu ham xuddi bunda oldingi ko'rsatgan nastroykam bilan bir xil, faqat bu drabaviklar uchun. Faqat ozgina farqi bor, buni ham hozir tushuntirib o'taman. Demak, snayperskida bossangiz otadigan knopkani qanchadir qisqa bossangiz ham pritselga ochishga harakat qiladi. A drabaviklarda esa o'zingiz bosmasangiz, bir marta bossangiz ham otib yuboraveradi. Lekin ushlab turib, qanchadir masofaga u yoqdan bu yoqqa yurib ham bemalol prisel knopkasini ushlab turib, keyin qo'yib yuborsangiz, aruja o'zini o'zi otib yuboradi, ya'ni o'qlarini otadi. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Mana e'tibor berishingiz mumkin. Pritselga ochmaydi, shunchaki otib yuboraveradi, lekin nastroyka yoqilgan bo'ladi. Menimcha hamma tushundi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz esa keyingi nastroykamizga o'tamiz. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz rejim pritsel. Pritselimizning 3-ta rejimi bor: smeshanno, derjivat i najat. Xo'p, najatga qo'yib, hozir nimaligini ko'rsatib o'taman. Demak, pritsel knopkasini bosamiz. Qo'limizni olib yuborganimizdan keyin umuman pritsel knopkasini yana bir marta bosmasak, pritselda turaveradi. O'zimiz harakat, ya'ni o'zimiz bosib qaytarib olmasak, ana shu pritsel ochgan holatda turaveradi. Hattoki otasiz,
bitta chiqib o'qlab, yana qaytib pritselga kirib oladi. Demak, bu narsa ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, u derjivatni ko'rsataman. U derjivat nima? Bosib, qo'lingizni ushlab turmasangiz, pritseldan chiqib ketaveradi. Bu mana shu nastrokada o'ynayman, sababi reaksiya bilan o'tishga juda ham katta yordam beradi. Bosib ushlab turamiz. Hattoki otganingizdan keyin ham pritselga kirmaydi. O'zingiz bosib turmasangiz. Ya'ni bu ekrandan uzmagan holatda ishlaydigan nastroyka. Smeshano bu bitta bosamiz, qaysidir bir knopkani bosganingizdan keyin, ya'ni ana shu pritseldan keyin yana bir knopkani bossangiz, o'zi avtomatikki qaytarib yuboradi. Lekin bir marta bosib qo'ysangiz, bunda ham pritselda turaveradi. Qaysidir boshqa knopka ishlatilgandan keyin bu nastroykadan chiqib ketar ekan. Menimcha bu ham hammaga tushunarli bo'ldi. Xo'p, navbatdagi nastroykamizga o'tamiz. Demak, vrishenie kamera при прицеливании, ya'ni bu ham pritsel uchun nastroyka hisoblanadi. Shuni hammamiz yaxshilab eslab qolamiz. Demak, yoqilgan holatda nima bo'ladi? Xo'p, arujani olamiz. Demak, pritselga ochamiz. Ana shu joyda pritsel knopkasidan qo'lingizni, ya'ni barmog'ingizni uzmagan holatda ham ekranni qimirlatsangiz bo'ladi. Bu nastroyka giroskopda o'ynaydigan o'yinchilar uchun umuman keraksiz nastroyka. Maslahatim o'chirib qo'ying. Agar sizda giroskop bo'lmasa, yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Pritsel knopkasidan barmog'ingizni uzmagan holda addachani ushlashga yordam beradi. Hozir buni qanday ishlashini ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, veb kameraga e'tibor beramiz. Pritsel knopkasi bilan pritselga ochyapman bosib va barmog'imni uzmagan holda e'tibor bering, qimirlatyapman. Menimcha hammaga tushunarli bo'ldi bu nastroykamiz, men esa keyingisiga o'taman. Xo'p, mana buni o'chirib qo'yaman. Navbatdagi nastroykamiz переключение бистрого прицел. Bu nastroyka nimaga xizmat qiladi? Bu hammada 100% menimcha yoqilib tursa kerak. Hozir nimaligini tushuntirib o'taman. Demak, mana bunaqangi tarzda sumkadan emulyator o'yinchilariga o'xshab pritsel almashtirib o'tirmaysiz. E'tibor beramiz, ekranimizning o'ng tomonida mana shu pritsel knopkachasi chiqib turadi. Ana shuning yordamida bemalol pritsellarni almashtirishimiz mumkin. Emulyatorda bilsanglar, kim emulyator o'ynagan bo'lsa, juda ham noqulaylik tug'diradi mana shu narsa. Emulyatorchilar bo'lsa, kommentariyaga yozib ketamiz. Xo'p do'stlar, keyingi nastroykaga o'taman. Regulirovka fokusnogo rastoyaniya. Ruschaga talaffuzim uncha yaxshi emas, to'g'ri tushunasiz deb o'ylayman. Demak, bu nima? Xo'p, bu nastroyka 6x va 8x uchun kerak bo'ladi. 8x dan 6x da mana shunaqangi pritselni masofasini qisqartirish va uzoqlashtirish nastroykasi bor, e'tibor bergan bo'lsangiz chap tomonda. Xo'p, uderjivatga qo'yib qo'ysak, o'zi uderjivat, pritsel, barcha bir nastroykalarda bor. Ya'ni ekranda bosib turishingiz kerak bo'ladi ana shu knopkani. Agar bosmasangiz, e'tibor bering, yo'qolib qolaveradi. Qaysi biri sizga qulay, o'zingizga mosini qo'yib olsangiz bo'ladi. Men shaxsan najatda o'ynayman, ya'ni bemalol pritselga ochib, bemalol bosib qo'yib, keyin tushursangiz bo'ladi. Menimcha bu nastroykani ham hamma tushunib, o'rganib oldi. Men esa keyingi nastroykaga o'taman. Xo'p, bizda keyingi nastroykamiz knopka bokovoy pritsel. Bokovogo deb yozilgan ekan, najat bor i najmete delias men pritsel bor ekan. Xo'p, buning uchun bizga bokovoy pritsel kerak bo'ladi. Obbo, bu joyda bokovoy pritsel yo'q. Ana endi bokovoy pritselni topib kelaman va sizlarga nastroykani ko'rsatishni boshlayman. Xo'p, bokovoy pritselni ham topib keldim. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana qizil pastda qizil nuqtachasi bor, knopkamiz paydo bo'ladi bokovoy pritselni o'rnatganingizdan keyin. Demak, birinchisi hozir qaysi nastroykada turganini ko'rib olamiz. Da, demak, najmite dilya pritsel i najmite uderjivat. Xullas, ikkinchisiga qo'yganimizdan keyin e'tibor bering, strelkaga aylanib qoladi va siz pritselni almashtirasiz, asosiy pritseldan bokovoyga o'tkazib, keyin katta pritsel knopkasi bilan pritselga ochishingiz kerak bo'ladi. I najmite dilya pritselga qo'yib qo'ysangiz, haligi tochkachali pritsel paydo bo'ladi va ana shu pritselchadan bosgan holatda bokovoy pritseldan otaversangiz bo'lar ekan. Menimcha hamma tushundi. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz endi pastlashib boraveramiz. Navbatdagisi vigle divania. Bu nima? Atkulchitga qilsangiz pastdagi nastroykalar yo'qolib qoladi va viklchit qilamiz. Xo'p, sizlarga ko'rinishi uchun hozir buni nastroykaga kirib, ya'ni mana shu nastroyka, xo'p, hozir nimaligini knopkadan ko'rsatib qo'yaman. Mana bu knopkalar bu.
Bu nima? Vigle divaniya o'zbekchasiga aytganda, u tomondan bu tomonga qiyshaysangiz bo'ladi, egilib. Burchak ostida, ya'ni yana bir ruscha so'z qo'shib kelsak bo'ladi, naklon. Buning ham 3 rejimi bo'lar ekan. Pritselga o'xshagan, najat, udderzhivat i smeshano. Najatga qo'yib qo'ysangiz, bir marta bosasiz, mana shunaqangi tarzda belini qiyshaytirib oladi, o'tiraveradi. I smeshanoga qo'ysangiz, hali aytganimdek qaysidir bir knopkani ishlatganingizdan keyin bu ham qaytarib olar ekan. Pritsel bilan ishlash rejimi bir xil. I najat hali aytganimdek bir marta bosasiz. Bo'ldi, agar umuman pritsel bosasizmi, nimani bossangiz ham ana shu qishaygan holatda turaverar ekan. U derjivat esa qo'lingiz, ya'ni barmog'ingiz bilan bosib turmasangiz ekranga qaytib qolaveradi. Men pritselni ham, mana shu naklonni ham shu rejimlarda o'ynayman. Vrashenie, naklon, mana shu nima desa bo'ladi? Vrashenie, naklon, ya'ni naklon bo'lganingda ekrandan qimirlatsang bo'ladimi degan nastroyka o'chirib qo'ysangiz, naklonni bosib tursangiz, umuman pritselni qimirlata olmaysiz. Xo'p, demak, buni yoqib qo'yamiz va naklonni bosganingizdan keyin bemalol ekranni aylantirib u yoqdan bu yoqqa bursangiz bo'ladi. Mana shu nastroykani ham yoqib o'ynayman. Xo'p, buni ham veb kamera yordamida ko'rsataman. Demak, sizda vrashenie naklon yoqilgan, e'tibor beramiz. Bosamiz va qo'limizni uzmagan holatda pritselga ochib ham, umuman trete litsoda ham bemalol ekranni burib aylantirsangiz bo'lar ekan. Menimcha bu nastroykani ham hamma tushunib o'rganib oldi. Yaxshilab e'tibor beramiz. Okey, hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagi nastroykamizga o'tamiz. Xo'p, keyingi nastroykamiz bu Viglianut i Pritselitsiya. Pritselitsiya degan, menimcha adashmasam. Xo'p, bu nima nastroyka? Ana shu naklon yordamida pritsel knopkasini bosishingiz shart emas. Naklonni bosib ushlab tursangiz, o'zi avtomatikki pritselga ochaveradi. Bu bilmadim qanchalik foyda yoki zarar bor, lekin TDM'da anca noqulaylik tug'diradi agarda moslashib oynab o'rganmagan bo'lsangiz. Ya'ni reaksiya bilan piket qilishga anca xalaqit beradi. Demak, navbatdagi nastroykamizga o'taversak ham bo'ladi. Xo'p, bu tomondagisini biz tugatib oldik. Ana endi ikkinchi tomonga o'tamiz va bizda shuncha nastroyka kelib chiqadi. Ana shuni hammasini birin-ketin ko'rsatib o'tib ketaveraman. Xo'p, birinchisi universalni metka. Bu nima nastroyka? Buni hozir birgalikda o'rganamiz. E'tibor beramiz. Pritselga ochasizmi yoki nima qilsangiz ham, o'ng tomonda sakraydigan knopkani oldidagi, ya'ni lokatsiya belgisi bor, ana shuni o'chirib yoqadigan nastroyka. O'chirib qo'ysangiz, e'tibor bering, ana shu knopka yo'qolib qolar ekan va siz natijada umuman metka bera olmay qolasiz. Xo'p, bu nastroykani hamma yoqib o'ynaydi, siz ham agarda o'chib qolgan bo'lsa, mana shu joydan yoqib to'g'irlab olishingiz mumkin. E'tibor beramiz. Ana shu knopka yana paydo bo'ldi. Menimcha hamma tushundi. Keyingi nastroykamiz do'stlar, prijok karapkani. Bu nima nastroyka? Xo'p, yoqilgan holatini ko'rsataman. E'tibor bering, sakraydigan knopkamiz 2 ta. Xo'p, bu nima uchun xizmat qiladi? Birinchi sakraydigani mana shunaqangi devor yoki nimanidir oldida sakratsangiz bo'ladi. A pastdagisi esa e'tibor beramiz, bossangiz oldida ustiga chiqarish uchun xizmat qiladi. A bu nastroykani obedinitga qo'yib qo'ysangiz, 2 ta knopka bir dona bo'lib qoladi va bizga nima noqulaylik tug'diradi? Mana shunaqangi devor oldida otishib turganingizda sakrayman desangiz, ustidan oshib o'tib ketib qoladi. Ya'ni 2 ta knopka 1 ta knopkada bo'lib qoladi vazifasi. Menimcha bu juda ham noqulay nastroyka, buni esa razdelitga o'tkazib qo'yishni maslahat beraman. Sakraydigan knopkangiz alohida, ustidan oshib o'tadigan knopkangiz alohida bo'lgani menimcha bu juda ham yaxshi. Xo'p, keyingi nastroykamiz funksiya bistrogo brasok. Ya'ni mana o'zi ko'rishingiz mumkin, o'zi ko'rsatib beryapti. Demak, granata, xo'p, bizda hozir granatalarimiz yo'q ekan, granatani topib olib yig'ib kelaman. Ana undan keyin nastroykani yaxshilab tushuntirib o'tib ketaman. Xo'p, granatalarni topib keldim. Demak, bu nastroyka nimani vazifani bajaradi? Xo'p, granata knopkasini o'zini bosgan holatda ham siz granata bo'ladimi, kokteyl molotov bo'ladimi yoki dimlarni otsangiz bo'ladi. Ana bu chap tomondagi katta otadigan knopkani bosishingiz shart emas. Ana shu granata knopkasini o'zi bilan ham otsangiz bo'ladi. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz avto prijok.
Bunu hazır sizlerge kartaga uyum boşlagan holatda ana şunu kursata botib ketaman. Xo'p, Livik kartasida o'yinni boshlab oldik. Demak, ana shu nastroykamiz agarda sizda yoqilgan holatda bo'lsa, chap tomonda e'tibor beramiz. Auto prijok degan knopka sizda yonib turadi. Demak, kartadan metka qo'yamiz. Xohlagan joyimizga metka qo'yganimizdan keyin ana shu knopkani bosib qo'ysangiz, xo'p, hozir birozgina uzoqlashib ketdi. Yaqinroq metkaga qo'yamiz. O'zi avtomatik ana shu qandaydir masofasiga yetganda o'zi olib tushaveradi. Bu to'g'risi birozgina noqulay, mana shu tarzda ekrandan burmoqchi bo'lsangiz ham yana to'g'rilanib qolaveradi. Menimcha bu nastroykacha uncha keraksiz, men lekin video olganimda 2-3ta telefon ishlatganimda ana shuni yoqib qo'yaman, o'zi olib tushaveradi. Lekin siz o'yin o'ynaganingizda buni ishlatishni maslahat bermayman, chunki qo'ygan metkangizga tezroq tushish uchun bu nastroykani uncha ham foydasi tegmaydi. Baribir ham o'zingiz tushsangiz, qo'ygan metkangizga birinchi yetib borasiz. Xo'p do'stlar, bu nastroykamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagisiga o'tamiz. Xo'p, bizda keyingisi brasok rasxodnikov. Bu nastroyka nimaligini o'zi qisqacha bir videochasi ham bor ekan. Bizga buning uchun aptechka yoki shprits, Coca-Cola, energetiklarimiz kerak bo'ladi. Hozir bularni men yig'ib kelaman. Xo'p, yana bir marta hozir nastroykamizni ko'rib olamiz. Ya'ni brasok rasxodnikov kulishetga qo'yamiz va videochasini ham ko'rdingiz. Ana shuni yoqib qo'yganingizdan keyin e'tibor bering, granatani otadigan knopka joyda past burchakda o'ng tomonda e'tibor berishingiz mumkin. Xo'p, bu tomonda xohlagan narsangizga almashtirasiz va ana shu uzoqda turgan dushmanda, deylik, dushmandan o'ta olmasangiz, ana shu joyda turgan o'zingizni do'stingizga ana shu knopka yordamida siz bemalol aptechka yoki energetiklarni mana shunaqangi tarzda uloqtirishingiz mumkin va uning oldiga mana shu holatda paydo bo'lar ekan. Menimcha bu judayam judayam kerakli foydali nastroyka. Hammaga yoqib qo'yishni maslahat beraman. Xo'p, men keyingi nastroykaga o'taman. Skolzheniya Arena. Bu nastroykani hozir sizlarga arenada qanday ishlashini ko'rsatib o'taman. Xo'p, bu nastroyka qanday ishlaydi? Demak, M24da o'ynaydiganlar uchun juda ham foydali nastroyka. Shundoq yurib turgan paytingiz o'tiradigan knopkani bosib yuborsangiz, mana shu harakatni amalga oshiradi. Demak, ana shu yoqib olgan nastroykamiz shu vazifani bajarar ekan. Menimcha hamma tushunib oldi. Biz esa keyingi nastroykamizga o'tamiz. Mana shu nastroykada to'g'risi men uncha o'ynamayman, chunki M24da ham juda ko'p o'ynayvermayman. Xo'p, keyingisi dinamichskiy polozheniya oruzhiya birinchi litso. Bu nima nastroyka? Bu faqat birinchi litso nastroykasi uchun. Mana shunaqangi tarzda birinchi litsoga o'tkazamiz. Xo'p, menda hozir bu nastroyka yoqilgan. Demak, otamiz, e'tibor bering. Otganingizdan keyin bir marta oruzhiya ko'tarilgandan keyin pastroga tushib qolar ekan. Atkulishitga qo'yganimizdan keyin umuman agar otasizmi, nima qilsangiz ham mana shunaqangi katta holatda turaverar ekan. Kimga qanaqa, agarda sizga yoqsa, yoqib o'ynashingiz mumkin. Xo'p, bu nastroykamiz ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi nastroykamizga o'tamiz. Keyingisi Chustvilnost Rivka. 100% va 0% ga tushirsangiz ham bo'ladi. Bu nimaga xizmat qiladi? Hozir sizlarga mana bu knopkani ko'rinishini kuchliroq qilib qo'yamiz. Mana bu joystickka xizmat qiladigan nastroyka bu. Agar siz uni 0 ga tushirib qo'ysangiz, deylik, Chustvilnostni 0 ga tushirib qo'ydingiz yoki 50 ga qo'yib qo'ydingiz, deylik. Xo'p, 50 ga qo'yib qo'ysangiz nima bo'ladi? 50 ga qo'yib qo'ysangiz, o'zi umuman PUBG'ni yangi ustunovka qilsangiz 50 ta turgan bo'ladi. Uzoqga ekraningizdan joystickni surmasangiz, botga o'xshab juda ham sekin yuradi. Pasti mana shu joystickni hozir ekranning eng tepa qismigacha sursangiz, keyin tezroq yugurishni boshlaydi. Ko'pchilik so'raydi, nimaga sizda tez yuradi deb. Ana shu narsani o'rtacha 85% ga ko'tarib qo'ysangiz, sizda ham shunaqangi tarzda tezroq yuradi. Agarda salgina pasaytirib o'ynayman desangiz, bu nimada foydasi tegadi? Qandaydir WoW rejimda qisqa-qisqa yuradigan masofalarga yordami tegadi. Agarda siz sekinlashtirib qo'ysangiz, men har doim 85% da o'ynayman. Shu mening uchun normal hisoblanadi. Agarda sizga yoqsa ham 85% da o'ynashingiz mumkin. Menimcha bu nastroykani ham tushunib oldingiz. Xo'p, biz esa keyingi nastroykamizga o'tamiz. Vnesheniy vid metak deb yozib qo'yibdi. Klassikiy bor i savremenniy. Mana shu nastroyka, yangi qo'shilgan nastroyka. Ko'pchilik mana shuni o'zgartirishni bilmas ekan, bilmaydiganlar mana shu joyni diqqat bilan ko'rsangiz o'rganib olasiz. Demak,
Qo'yadigan metkamizni mana shunaqangi tarzda birinchisi bu o'zi umuman PUBG chiqqandan beri shunaqa qo'ylar edi va yangisi e'tibor beramiz bir marta bossangiz metka qo'yiladi va tepaga qarab mana bunaqangi chizig'i bilan ko'rinib turadi. Bu ikkinchisi yangi qo'shilgani. Dushman bor joyga metka bersangiz xalaqit bermaydi, dushmanni ko'rinmay qolishiga xalaqit bermaydi. Xo'p, keyingi nastroykamizga o'tamiz. Demak, mana bu tomondan boshlayveramiz. Teparog'idan zvukoviy effekt Vistral v golovu deyapti. Nimaga xizmat qilishini hozir mana shu joyda ham ko'rsatib beraman. Xo'p, o'chirib qo'yamiz. E'tibor bering, boshiga otsangiz hech qanaqangi ovoz chiqmaydi. Menimcha bu ja unchalik qiziq emas. Buni yoqib qo'ysangiz, xo'p, kulishetga qo'yamiz va ajoyib tovush chiqadi. Menimcha hamma yoqib o'ynasa kerak, yana ham bilmadim. Kommentariyga yozib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, bu nastroykamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisiga o'tamiz. Объединение, присоединение и положение лежа deyapti. Включит бор и отключит бор. Bu nima nastroyka? Agar siz включитni yoqib qo'ysangiz, e'tibor bering, yoqib qo'ysangiz yotadigan knopkangiz yo'q bo'lib qoladi. Agar отключитga qo'ysangiz, yotadigan knopkangiz paydo bo'ladi. Mana shuni siz esdan chiqarib yubormang. Включит qilib qo'yamiz, yotadigan knopkamiz yo'q bo'lib qoladi. Qanday qilib yotamiz deyishingiz mumkin. O'tiradigan knopkani qanchadir sekund bosib tursangiz, o'zi yotib olar ekan. Menimcha bu nastroykani yoqib qo'yish umuman jinnilik hisoblanadi. Qaytaraman, bu nastroykani yoqib qo'ymanglar bo'ladi, faqat o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Yoqib qo'ysangiz yotadigan knopka yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun отключитga tushirib qo'yamiz. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz web-browserning nanaya bir balolar degan. Xullas, ana shu nastroyka nimaga xizmat qiladi, o'zi ko'rishingiz mumkin. Videochasi ham bor, ana shu videoda ham tushunib olsangiz bo'ladi. Xo'p, videodan ko'ra o'zim ham yana bir bor tushuntirib o'tib ketaman. Demak, agarda siz переключитga qo'ysangiz, mana shu e'tibor bering, ekraningizning o'ng tomonidagi granatani almashtiradigan joyda o'zini strelkachasini bosib, keyin ustiga tanlab bosishingiz kerak bo'ladi. Agarda brasitga qo'yib qo'ysangiz ana shu nastroykani, ana shu granata knopkasini o'zingiz bosasiz va tepasiga shundoq bitta surib yuborsangiz, almashtirib yuboraversangiz bo'ladi. Menimcha videosida ham ko'rsangiz tushunib olasiz. Xo'p, navbatdagisi касание экран для отметки местоположения. Bu nastroykani hozir sizlarga kartada qanday ishlashini ko'rsataman. E'tibor bering, samolyotdaman. Samolyotdan umuman kartani ochmagan holatda kartani qaysidir joyga bossangiz ham metka qo'yilaverar ekan. Mana shu nastroyka uchun xizmat qiladi. Xo'p, bu nastroykamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, men keyingi nastroykani o'rgatishni boshlayman. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz rejim prozrochnogo interfeys. Ana bu so'roq belgisini bossangiz ham o'zi videosida ko'rsatib beradi. Shunday bo'lsa ham men sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Buni poligonda bajarish imkoniyati yo'q. Demak, kartaga tushib olamiz va chap tomonda ekranning eng balandida PUBG Mobile sariq yozuvini ustiga 2 marta bosib ushlab turamiz va natijasida sizning ekraningizdagi nima bo'lsa hammasi ko'rinmay qoladi. Bu qandaydir screenshot olishlar uchun juda ham foydasi katta. Qaytarish uchun yana ustiga 2 marta bosib ushlab turganingizdan keyin yana barcha nastroykalaringiz ekranda ko'rinishni boshlaydi. Xo'p, bu nastroykamiz ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisiga o'tamiz. Vikl 1E Liso deb yozib qo'yibdi. Ana shuni включит yoki отключитga qo'ysangiz e'tibor beramiz. Отключитga qo'yib qo'ysangiz, birinchi Lisoga o'tkazadigan knopkangiz yo'q bo'lib qolar ekan. Включит qilsangiz, o'ng tomonda e'tibor beramiz, yana shu knopka yonar ekan. Demak, shu knopkani o'chirib yoqish funksiyasini bajarar ekan. Demak, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagisiga o'tamiz. Mana bu ikkita 80 yoki 90. Bu nima? Birinchi litso va uchinchi litso uchun xizmat qiladi. To'g'risi iPadlar uchun unchalik keragi yo'q nastroyka. Uchinchi litso iPadda shundoq ham judayam demaymiz, uzoqroqda joylashgan. Xo'p, buni agar 90% ga ko'tarib qo'ysangiz, e'tibor bering, personajingiz judayam uzoqlashib ketadi. iPadda birozgina noqulaylik tug'diradi bu. O'zi iPadlar uchun keraksiz, lekin telefonlarga foydasi tegadi. Men buni 80 ga tushirib o'ynayman uchinchi litsoni. Pastagisi esa shu narsani birinchi litsoga xizmat qilar ekan. Xo'p, 90 ga qo'yamiz va birinchi litso bilan uchinchi litsoni farqini ko'rsatib beraman sizlarga hozir. Xo'p, 103 ga ko'tarilar ekan. 103 da obzorni ko'rinishiga e'tibor beramiz va uchinchi litsoga almashtirsangiz, umuman orasida juda ham katta farq bo'ladi. Menimcha bu o'ynash uchun birozgina noqulay tug'diradi agarda bir litsoda o'ynasangiz. Menimcha 90 ga tushirib qo'ysangiz, e'tibor beramiz, farq ja unchalik katta bo'lmaydi. Men mana shunisini
to'g'ri deb hisoblayman. Menimcha bu nastroykani ham hamma tushunib oldi. Biz esa sekin pastroyga tushaveramiz. Keyingisi pomosh va pritselivanie. Otkluchit i viklyuchit. Bu nima? O'zbekchasiga pritselga, ya'ni yordam beradi. Mana shunaqangi tarzda hozir poligonda umuman sezilmaydi. Lekin karta boshlaganingizda yoki bo'lmasam TDMda ham sinab ko'rsangiz, boshiga yaqinlatib o'tsangiz, o'zi avtomatikki pritsel personajning boshiga tortilib ketaveradi. Bu nastroykani ham yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, navbatdagi nastroykamiz avtomatikki отмечать место попадания. Mana shu nastroykani ham hozir sizlarga kartada qanday ishlashini ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'p, Livi kartasiga boshlanishida ham tushib olgan joyingizda ko'rsatsa bo'ladi. Demak, mana shu nastroyka yoqilgan holatda e'tibor beramiz. Dushmaningizga otsangiz, dushmanga o'qingiz tegsa, o'zi ustida metkasi paydo bo'ladi. Mana shu nastroykani yoqib qo'ysangiz, odam qayerda edi deb sheriklaringizdan so'rab o'tirmaysiz. O'zi kimdir sheriklaringiz odamga otsa, dushmanga ana shunaqangi tarzda metka qo'yilaveradi. Keyin easy kill chopishingiz mumkin. Menimcha bu nastroyka ham hammaga tushunarli bo'ldi. Bundan oldingi nastroykamiz hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men esa navbatdagi nastroykamga o'taman. Xo'p, ikkinchi tomon va pastroyga tushamiz. Keyingi nastroykamiz постоянный использовать бинт. Bu qaysi nimaga xizmat qiladi? Sizni joningiz to'lmaguncha faqat bintni ishlataveradi. Ya'ni joningiz 75% ga to'ldirmaguncha faqat bintni uraveradi, agarda siz bintni bossangiz. Menimcha bu nastroykani ko'pchiligimiz bilsa kerak. Xo'p, keyingisi индикатор переград прицеливания. Bu nastroykani hozir mana shu joyda poligonda ko'rsatib o'tib ketaman. Demak, mana bu joyga kelib olamiz. Qandaydir devor oldida tursangiz, e'tibor bering, qizil belgi chiqadi. Bilmadim, bu nimaga foydasi tegadi. Xo'p, o'chirib qo'ysangiz agar ana shu narsani, qizil belgi yo'q bo'lib qoladi. Qandaydir bir ikkita TikTokdagi videolarda ko'rishingiz mumkin, ana shu nastroyka yordamida million prosmotrli videolarni ishlab yuborishadi. Xo'p, ana endi navbatdagi nastroykaga o'tamiz. Xo'p, qani edi? Ha, mana. Udirjivayte, chtobi otkrit kartu deyapti. Bu nima nastroykaligini hozir mana shu joyda poligonda ham ko'rsataman. Demak, kartani ochish uchun bir marta bosishingiz shart emas yoki bir marta bosib turishingiz shart emas. Shunchaki bosib tursangiz, kartada turadi. Qo'lingizni olib yuborsangiz, kartadan chiqib ketadi. X knopkasini bosishingiz shart emas. Ну, qulayligi ham bor, noqulayligini bilmadim, lekin menimcha nastroykani tushungan bo'lsangiz, men shundan xursandman. Xo'p, keyingisi men to'g'risi bu nastroykani yoqish, o'chirish uncha farqini sezmayman. Авто скрилёвка холодного оружия основной. Оружие убрано. O'zi ham ruschani yorvorishni corporation qilib tashlayman. Xo'p, bu nastroykani ham hozir qanday ishlashini sizlarga skavrotga olib kelib ko'rsatib beraman. Demak, skavrotkani olib kelib oldik. Xo'p, ana shu nastroyka hozir qani bitta tekshirib olamiz. Xo'p, yoqilgan holatda, o'chirilgan holatda. O'chirilgan holatda ko'ramiz, arujani olamiz yoki arujani joyiga solamiz. Demak, ana endi yoqib qo'ysak nima bo'ladi? Yoqamiz, aruja qo'limizdan umuman orqaga olganimizdan keyin o'zi avtomatikki mana shu skavrotka yoki qandaydir macheta bo'lsa, avtomatikki qo'liga turib qolar ekan. Bilmadim, qandaydir foydasi tegadimi yoki yo'qmi, buni bilmadim. Xo'p, men bu nastroykani o'chirgan holatda o'ynayman. Demak, bu qatordan yana mana shu joygacha yetib oldik. Ana endi mana bu tomondagi yangi, yana yangi qo'shilgan nastroykani ko'ramiz. Audiometki основной экран. Xo'p, klassический bor i только режим последствия, xullas shu ruschani yorvorishing corporation. Xo'p, bu nastroyka nimaligini hozir kartada ko'rsataman. Demak, bizda mana shu nastroyka yoqilgan. E'tibor beramiz, yaxshilab kuzatamiz. Xo'p, dushman kelyapti bizga. Xo'p, hozir ko'rinmadi. Dushman kelsin. Vo, mana oldimizda dushman shagi bor. E'tibor bering mana. Ekranimizning o'rta qismida personajimiz tepasida katta qilib dushman qadamini ko'rsatib beryapti. Menimcha bu nastroykani ancha-muncha foydasi tegadi. Ya'ni kartada ham ko'rsatadi, e'tibor bering, o'ng tomonda kartada burchakda ham ko'rsatadi, lekin personajingiz tepasida ham qadamlarini ko'rsatar ekan. Menimcha hamma uchun foydali va tushunarli nastroyka bo'ldi. Ana endi navbatdagi nastroykamizga o'tamiz do'stlar. Xo'p, pastroyga tushamiz. Автокритки, автокритие двери ekan. Xo'p, отключить, включить бор. Включитьga qo'yib qo'ysangiz, xo'p, hozir mana shu joyda ko'rsatib beraman. Demak, eshikni oldiga kelsak, o'zi avtomatikki eshikni ochadi. E'tibor bering, agar mana shu narsani o'chirib qo'ysangiz, отключитьga tushirib qo'ysangiz,
eshikni oldiga hop yana bosh altadan yugurib kelamiz. Eshikni oldiga kelsangiz, o'zingiz открыть knopkasini bosmasangiz, avtomatikski ochib bermaydi. Menimcha bu nastroykani yopib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Menimcha bu nastroykani tushungan bo'lsangiz, biz esa navbatdagi nastroykamizga o'tamiz. Xo'p, navbatdagi nastroykani ko'ramiz do'stlar. Mana shu ko'rsatadigan nastroykam ham yangi qo'shilgan hisoblanadi. Xo'p, nima deyilgan? Авто сообщение в матч деп yozilibdi. Заглушить всех, заглуш бистро возер, бирбало остров возер экан. Ха, выключить всех. Заглушение остров дегани бу, яъни самолётга чиқишдан олдинги оролчада бўлади фақат. И включить всех бу ҳамма жойда, яъни мана шунақанги тарзда бўлади дегани. Хўп, бу нималигини картада кўрсатаман. Demak, kartani boshlab oldik. Mana shu joyda kartadan metka berasiz-ku, ochib. E'tibor bering, mana shunaqangi tarzda gapirar ekan. Agar siz ostrovga qo'yib qo'ysangiz, faqat ostrovda metka berganingizda gapiradi. Menimcha hamma samolyotga chiqqandan keyin metka qo'ysa kerak. Agarda o'chirib qo'ysangiz, mana shunaqangi tarzda umuman ovozi chiqmasdan jim o'tirar ekan. Bu nastroykamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagisiga o'tamiz. Xo'p, keyingisi показать траекторию бросока deb yozib qo'yibdi. Xo'p, bu nimaga xizmat qilishini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Demak, отключить и включить бор. Biz yoqib qo'ydik. Xo'sh, granata yoki kokteyl molotovni olsak, magadir ishlamayapti-ku bu. Ha, krisa bug bo'lib qoldi shekilli. Xo'p, yana bir marta o'chirib yoqamiz. Xo'p, yoqamiz, o'chirilgan holatida bu. Xo'p, o'chirilgan holatini tushuntirib o'tib ketay. O'chirilgan holatida e'tibor beramiz, hech narsa ko'rinmaydi. Траекториясы, яъни йўқ, хўп, включитга қўйсангиз, граната ёки коктейл молотовни очмасангиз ҳам mana shunaqangi oq rangda траекториясини кўрсатиб туради. Кейин очсангиз қизил ранга пуштими, қизилми? Ана шунақанги ранга ўтар экан. Менимча, ҳаммага тушунарли бўлди. Хўп, кейинги настройкамиз способ переворания, перезарядка деяпти. Mana shu видеони лайфхак видеоларимда ҳам олиб чиққан эдим. Янги қўшилган настройка бу ҳам. Хоп, огнём и перезарядки и смешанный бор экан. Бу нима? Сиз хохлаган бир оружиёңизда отяпсиз, эътибор беринг, отяпсиз ва mana bu перезарядка кнопкасини босган пайтингизда умуман отмай қолар экан. Эътибор беринг, кнопка босилияпти, лекин отмаяпти. Хўш, ана шуни огнём ёки смешанныйга қўйиб қўйсангиз, дейлик, отяпсиз. Va o'qlash perzaryadkani bosganingizdan keyin o'qlamoqchi bo'lgan payt yana otsangiz otib yuboraverar ekan. Menimcha bu nastroyka ham hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak. Demak, agniyomga qo'yamiz. O'qlab olamiz va o'qimiz kamaygandan keyin o'qlashni bosamiz va hali o'qlab bo'lmasdan turib otsangiz ham otib yuboraveradi. Menimcha hamma tushundi. Xo'p do'stlar, navbatdagi nastroykaga o'tamiz va pastroqqa tushamiz. Giroskop. Giroskop nimaligini hozir sizlarga veb kamera yordamida qanday ishlashini ko'rsatib o'taman. E'tibor bering, iPadni qimirlatgan holatda ham personajni u yoqdan bu yoqqa bursangiz bo'ladi. Agarda sizda giroskop o'chirilgan holat bo'lsa, qimirlatsangiz umuman personajingiz qimirlamaydi. Mana shunaqangi giroskopsiz telefonlar ham hozirda bor ekan, ishlatadiganlar bor ekan, qoyil shularga. Demak do'stlar, bu nastroykamiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, navbatdagisiga o'tamiz. Mana shu giroskopning yana bitta nastroykasi bor, reverse giroskop. Aka, giroskopim teskari bo'lib qoldi, nima qilishim kerak deydigan kommentariyadagi bo'lar uchun, mana shu narsani agar sizda yoqilgan bo'lsa, giroskopingiz teskari ishlaydigan bo'lib qoladi. Ana shuni включить emas, отключить-ga tushirib qo'yishingizni iltimos qilib qolardim. Va natijada sizning giroskopingiz to'g'ri ishlaydigan bo'ladi. Menimcha bu nastroykani ham topib, ko'rib, bilib, o'rganib olsangiz bo'ladi. Mana shu videoyimdan keyin albatta. Xo'p, отключить-ga tushirib qo'yamiz va bizda keyingi nastroykamiz nastroyka pritsel, отключить bor, включить bor. Agar включить-ga qo'ysangiz, yana pastda ikkita nastroyka kelib chiqadi. Hozir bu nimaligini sizlarga ko'rsatib beraman. Buning uchun nastroyka knopkasiga kiram. Bu ko'rinishi o'zi balandroq ekan. Xullas, mana shu knopka, tushunarli. Bu faqat pritselga ochganda bo'lar edi. Oruja olganda, qo'limizga orujani olganimizda chiqar edi. Xo'p, orujani olamiz. E'tibor bering, ana shu knopka pritsel knopkasini pastida chiqar ekan. Bu ham qachonlardir qo'shilgan knopka edi. E'tibor bering, personajni ekranga tortib beradi. Bilmadim kim bu nastroykada o'ynaydi yoki o'ynamaydi, bilmadim. Buni ham pritsel naklonga o'xshagan 3ta bir xil rejimi bor. Pritselda qanday ishlasa yoki naklonda qanday ishlasa, bu ham xuddi shunaqa ishlab beradi.
udirjvatni ham yoki smeshanu yoki najatni hammasi pritsel yoki naklon bilan, buni ham nastroykasi bir xil. Xo'p, nastroyka vrashenie pritsel deyapti. Mana shu narsa ham xuddi hali aytganimdek, naklonni ustiga bosib tursangiz, buni ham ustiga bosib turib ekranni bursangiz bo'ladi. Menimcha buni ham hamma tushunib oldi. Oha do'stlar, shuncha gapirdim-ku, og'izlarim charchab ketdi. Agarda shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, bitta dona like bosishni unutmang. Xo'p, biz umumiy upravleniyadagi hamma nastroykalarni tugatdik. Tushunmaganlar bo'lsa, yana qandaydir birozgina kamchiligi bo'lsa, kommentariyaga yozsangiz bo'ladi. Demak, bu tomondagi nastroykalar, bu grafikani nastroykalari, bularni hech qanaqangi bir tushuntirishning hojati yo'q. Grafikani o'zingizga moslab sozlab olishingiz mumkin. Mana bu ekran yorug'ligi yorqisi deb yozib qo'yibdi. Agar ruschani tushunmaydigan ukalarimiz bo'lsa, ekraningiz yorug' pastligi, keyingi pastdagisi bu 4x yoki 3x ga qo'yib olganingiz, bu kuchsiz telefonlar ishlamaydi. To'g'risi men 4x ga qo'ysam birozgina iPadim qotadi. Xo'p, buni zakritga qo'yib o'ynayman. A, mana bu esa ekranni u tomondan bu tomonga kichkinaytirib kattaltiradigan nastroykasi edi. Xo'p, nastroyka knopkasi ham 3ta upravleniyasi bor. Mana bu ikkinchisida bitta shunaqa kommentariya kelib qoldi. Otadigan knopka ham qimirlab ketyapti dedi. E'tibor bering, agar ikkinchisiga tushirib o'ynasangiz, otadigan knopkani mana shunaqangi ekranda surib o'ynatsangiz bo'lar ekan. Menimcha bu juda ham noqulay raskladka. Mana bunisi esa nima farqi? Joystickni deylik, ana shu joystickni o'zini ekran yarim tomoni bo'ladi, chap tomonini xohlagan tomonidan agar boshqa knopkani bosib yubormasdan bossangiz, joystickni harakatlantirsangiz bo'ladi. Ammo mana bunisida esa farqi, joystickning ustidagi dumaloq knopkasini bosmasangiz, umuman boshqa joydan joystickni ishlata olmaysiz. Men mana shu raskladkani ishlataman. Menimcha hammaga mana shunisi qulay bo'lsa kerak, yana ham bilmadim. Xo'p, bu joyda hamma narsa tushunarli bo'lgan bo'lsa, chustvilnostga o'tamiz. Bu chustvilnost ham hamma o'ziga moslab sozlab olishi mumkin. Agar meni chustvilnostim kimgadir qiziq bo'lsa, opisaniya yoki video kommentariyasidagi Telegram kanaldan o'tib, chustvilnost kodlarini olishingiz mumkin. Xo'p, keyingisi podbor, avtopodbor. Bu o'sha oladigan sumka, qurol, bint, balo battarlarni o'zi avtomatikki olish yoki o'chirib qo'yish nastroykasi bo'ladi. Podborni yoqib qo'ysangiz, siz mana shu joyda nastroyka qilib olgan bo'lasiz. Deylik, o'qlar, arujalar, arujani o'zi bir marta bitta donani oladi yoki bint, xullas sonini belgilab qo'ysangiz, ana shu songacha yetmasa o'zi avtomatikki olaveradi. Menimcha hamma tushunsa kerak bu joylarni. Xo'p, bu pritselni ranglari e'tibor bering, o'rtada men hammasini ko'k rangga qo'yib qo'yganman. Mana bu esa bu vibratsiya. Vibratsiya iPadimda yo'q. Agar kuchli telefoningiz bo'lsa, vibratsiyasi bo'lsa, otsangiz ana shu vibratsiya ishlab ketadi sizda. Xo'p, bu joylari znakomstva, uncha kerakli nastroykalar emas. Bu joylarni o'rganishni ham kerak yo'q deb o'ylayman. Xo'p, pokazivayt kompanyon deyapti. Ana shu kompanyon yelkasida turadigan, agar sizda kompanyoningiz bo'lsa, ana shu kompanyonni o'chirib yoqadigan nastroyka. U drugih igrokov debdi, men hozir birozgina adashdim. Boshqa bir sherigingizni kompanyonini 3-chi litsoda senga ko'rsatilsinmi yoki yo'qmi degan nastroyka edi. Ammo mana bunisi esa o'zingizniki. Menimcha kompanyonni olganga yarasha hech kim o'chirib o'ynamasa kerak. Translyatsiya i Ostrov Vozrojdeniya. Welcome to PUBG Mobile deydigan nastroyka. Mana shu agar yoqib qo'ysangiz, TDM yoki kartaga kirsangiz, ana shu ovoz sizda ham ishlab ketadi. Xo'sh, bu ham kompanyonni birinchi litsoda o'chirib yoqish nastroykasi. Hali aytganimdek, hech kimga qiziq nastroyka emas bular. Xo'p, keyingilari o'zi umuman mana shu joydagi nastroykalarni bizga bir ikkitalar kerak bo'lishi mumkin. Qolganlari ja unchalik keragi yo'q nastroykalar. Pokazivayt nablyudyayshikh kompanyon tovarishchi deyapti. Nablyudeniyada kimnidir nablyudeniya qilsangiz ana shuning ham kompanyonini o'chirib yoqadigan nastroyka. Mana bu esa shuncha gapirib o'zi ham chalib ketdim. Nablyudet, ya'ni sizni kimdir nablyudeniya qila olmasligini o'chirib qo'yadigan nastroyka edi. Xo'p, bu joydagilar RP'niki, balo battarlarni yashirib qo'yadigan nastroykalar edi.
Eh dostlar, o'ziga miyalarim açib ketdi. Va bizda so'nggi nastroykalarimiz qoldi. Mana shu joyda lobida turgan joyda ham bir ikkita nastroykalar bor edi. Bularni ham tushuntirib o'taman. Demak, emotsiya joyida mana shunaqangi tichka qo'yadigan bor. Agar sizda mana shu narsa o'chirilgan bo'lsa, buni yoqib qo'yishni maslahat beraman. Sizda bugi-bugi emotsiyasi bo'lmasa, agarda sizni kimdir jig'ingizga tegib kartada mana shu emotsiyani qilsa, sizda yoqiqlik turgan bo'lsa, uning o'ziga ham avtomatikki o'zini emotsiyasini qilib yuboradi. Shunda sizni ustingizdan hech kim kula olmaydi. Umuman qaysi emotsiyani qilsa ham sizda sledit knopkasi paydo bo'ladi. Agar sizni yoningizdan o'sha emotsiyani qilsa, siz ham knopkani bossangiz qo'shilib emotsiya qilar ekan. Xo'p, inventardagi bir ikkita nastroyka. Demak, birinchisi oruvjani mana shu turgan joyingizda o'chirib yoqadigan nastroykasi i pokazать transport главное меню deyapti. Va mashinani o'chirib yoqadigan nastroyka e'tibor bersangiz, orqa fonda mashina ko'rinib, yo'qolib paydo bo'lyapti. Pokazать shlem deyapti. Mana shu joyda ham shlemni yoqib qo'yadigan nastroyka. Xo'p, o'chirib qo'ysangiz, shlemingiz mana shu lobida turgan joyingizda ko'rinmay turadi. Xo'p, yana bir ikkita navbatdagilari ryukzak. Xo'p, ryukzakni o'chirib yoqish, mana bu eksklyuzivni pozu bir pallolar deyapti. Bu narsalar bizga kerak yo'q. Hamma ko'p so'raydigani, shlemni qanday o'chirib qo'ygansiz? Xo'p, skrivat shlem vmatch. Ana shuni agar отключитьga qo'ysangiz, sizda shlemingiz ko'rinib turadi. I включить qilsangiz, shlemingiz match o'ynaganingizda o'zingizga ko'rinmaydi, lekin dushmanlarga ko'rinadi. Xo'p, yana mana bu joyda status bor. Qizilchaga tushirib qo'ygan edim. Hamma chaqiruvni bezor qilib tashlamaslik uchun ana shuni ne bosib pokoyga tushirib qo'ysangiz, umuman do'stlaringiz sizni chaqirib bezovta qilishmaydi. Xo'p, mana bunaqangi tarzda aytaman-ku. Xo'p, keyingisi 15 sekund so'rayapti. Xo'p, incognito deb yozib qo'yibdi. Bu nima 3 marta berilar ekan, bir kunga adashmasam shunaqa bo'lsa kerak. Umuman ana shuni yoqib qo'ysangiz, sizni o'yinda sheriklaringizga umuman onlayn ko'rsatmas ekan. Xo'sh, menimcha do'stlar, barcha nastroykalarni ko'rib chiqdik. Asosiy va kerakli nastroykalarimiz shular edi. Mana bu joyda yana bir ikkitalari qolib ketibdi. Xo'p. Past tomonga qanday qilib siz nastroyka yoki klanni ko'chirib qo'ydingiz deydiganlar ham chiqdi. Ana shu joyda e'tibor beramiz, faqat 2 dona nastroykani mana shu past tomonga olib o'tsak bo'ladi. Ustiga bosib turganimizdan keyin, xo'p, potvrditni bossak bu joyda yo'q bo'lib ketadi va mana bu tomonda pochtani bosib turamiz ustiga, yo'q qo'yilmadi. Xo'p, bosib turganimizdan keyin mana shu nastroyka chiqadi va bir marta bossak pochtamiz bu tomonga o'tib qolar ekan. Menimcha bu nastroykalar hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman do'stlar. Mana shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.